Savol berasizmi, o'zim gapiravering? Nimani gapirasiz? Savol ber, jurnalistsan-ku. Men jurnalist. Ha. Bo'l. O'zingizni tanishtiring. Shodibek Ulug'bek. Nima ish qilasiz? O'zbekiston terma jamoasining a'zosi bu. To'g'ri savol ber. Aziz aka, mana bugun obedga nima yedinglar? Kelishinglardan oldin ozgina o'rganmadinglarmi? So'ng g'ulom. Ulan. Mana jamoada faoliyat yuritib nima Futbol o'ynayman, aka. futbol o'ynaysiz? Ha. Bu Nasriddinov G'ulom, ampulas hujumchi. Gap yo'q, farmatsevtika bilan o'zingizni futbolga bag'ishlabsiz. Qanaqa qilib bu o'zgarish? Menga qarang, miyiz ishlamas ekan. Qanaqa intervyu olyapsiz siz? Voy, tushunmadim. Biz nima qilamiz hozir? Intervyu olsan, Men kimman? jurnalistsan. Siz jurnalistga qo'pol gapirganingiz-ku, siz qayerda gaplashadi bunaqa gaplarni? Sudda. Sudda gaplashamiz siz bilan. Boringni. Qanaqa? Savol ber, tayyorlanib keluvdinglar. Hozir gapiryapti-yu. Aka, qarang, men trenirovkam qila qolayman. To'xtang, tayyorlanib kelganman men. Bering. Mana. Kanadani 8-0 ga yutgan ekansizlar. Bunda kimning hissasi ko'proq? Aka, yaqin orada biz Kanada bilan o'ynamadik. Yo'q, mana yozib qo'yibdi-yu. Hakka ekan bu. Voy! To'xtab turing hozir. Uyinglar yaxshimi o'zi? Rahmat, aka. Bo'ldimi? Yo'q. Uylanganmisiz? Yo'q, men hozir uylanish haqida o'ylamayapman. Fokusimni karyera qilishga qaratganman. Rahmat, savolim tugadi. Bering yana savol. Bo'ldi, qo'mat savolim. Menda ham qolmadi. Koreya deyapti, so'rang viza qanaqa qilsa bo'ladi. Ani Amerikaga bormoqchiman deydi. Amerikaga Nima deb o'ylaysizlar? Jahon chempionatiga qachon chiqamiz? Keyingi yil. Serios? Aka, shu yozda ketyapmiz aka. Xabaringiz bormi? Tupoymi men? Men almashtirib beraylik. Boring. Kim otdi? Abduqodir Husanov. Voy, o'rtoqlar, zo'r futbolimizga boksyorlar ham kelibdi.